Assalomu alaykum. Chempionat yangi turmush futboli davom etyapti. Qizil formalar 6 brigad, 6 tochkasi bor. Birinchi brigad yashil formalar. Chempionat yangi turmush birinchi o'yin. Sudyamiz Mavlon. Ey, kal dema qarang, tamom. Tomoshabinlar 6 brigadning nimalarda? Ya birinchi brigad, ikkinchi brigad. Bundan keyingi o'yin ikkinchi brigad bilan o'yin bo'ladi. 12. Отворот. Ikkinchi taym дополнительный minut ketyapti. 6 man birinchi brigad, shot 3-1, 6 brigad 3 ta, birinchi brigad 1 ta. 3-1 ga 6 jengib turadi. Штрафной 6 brigad tepadi. Отворот. 6 jengda 3-1 ga. 6dan 9 tashkosi bo'ldi. Yana bir o'yini ikkinchi brigadda ikkinchi komandasi bilan qoldi. 7 dan keyin bo'ladi. Hozir 12 men ikkinchi brigadning sborni. Ikkinchi brigadda birinchi komandasi o'ynaydi. 2ning 13 tashkosi bor. 12ning 10 tashkosi bor. 6ning 9 tashkosi bo'ldi. Birinchi brigad tamom xayrlashdi, boshqa o'yini yo'q.